Musulmon Abdujabborov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Ismi Azam duosi haqida tushuntirsangiz, oldindan rahmat, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Ismi Azam duosi to'g'risida turli ixtiloflar bor. Alloh subhanahu va taoloning ulug' ismlari 99 ta ism Sahih Buxoriy, Sahih Muslimlarda kelgan u ismlarni ichida. Ba'zi ulamolar Alloh ismi, ismi jalolasini ismi Azam deydi. Ba'zilar o'sha Hashr surasining oxirgi oyatlarida ismi Azam yashiringan deydi. Ba'zilar bu Baqara surasining oxirgi oyatlarida, ba'zilar Oyatal Kursiyda yashiringan deydi. O'zi mutlaq ismi Azam duosi, uni o'qisa hamma narsa zo'r bo'lib ketadi degan tushuncha biroz primitiv tushuncha, sayozroq tushuncha. Biz duo qilamiz va duolarimizda ham xolis Allohning roziligini istashimiz kerak. Xolis Allohning roziligini istashimiz kerak. Duo qilib, duoyim ijobat bo'lsa, faqat o'zimniki bo'lsin degan tushuncha biroz xudbinlik bu. Albatta, bunga o'xshagan duolarni o'rganish yaxshi, lekin bitta duoni qilib olib hamma narsani hal qilib olaman degan tushuncha biroz soddaroq ya'ni. وانتشت روحي